Barakalla. Fokusga qiziqasizmi? Ha. Bo'ldi. Ikkalamiz birgalikda tomosha ko'rsatib turamiz. Bo'laveradimi? Ha. Hop, faqat to'g'risini ayting. Ilondan qo'rqamizmi, yo'qmi? Yo'q. Sekinroq. Rostdan qo'rqmaysizmi? Yo'q. Ha, siz bu turishingizdan ajdahodan ham qo'rqmaysiz. Hazır. Ilondan qo'rqmagan yigit bilan bir tomosha ko'rsatib turing. Oddiysidan, bir soddasidan ko'rsatib boring. Yaxshilab qarab turinglar, e'tibor berib turinglar. Yerda ikki dona piyola. To'ntarili holatda tursin. Ichida bir tomchi suv bo'lsa ham, donda urug'idan bir dom bo'lsa ham yerga yumalab tushib ketadi. Qo'limda oddiygina sochiq piyolani birma-bir changini g'uborini qaynar buloq degan o'yinni o'ynaymiz. Ilondan qo'rqmaydigan yigit bilan tomosha ko'rsatamiz, a? Qarsakka o'ynaymiz, bo'ladimi? Ha, qarsak bilan bir qo'yaysizlar bo'lmasa, marhamat, yigitlar. Hop! Qani ko'ramiz. Ha? Hop, rahmat. E'tibor bering, tomosha qiling. Tomoshani boshini eng qizig'idan, eng ajabosidan boshlab borsin. Oddiygina ikki piyola bilan boshlab boradi. E'tibor bering, ikki dona piyolani yerga to'ntariliq holatda qo'yib qo'ysin. Bu holatda ichida suv bo'lsa ham, dondurug'idan bir dona bo'lsa ham yerga dumalab tushib ketadi. Qo'llarida oddiygina sochiq piyolani changini g'uborini artsin. Qaynar buloq degan tomoshasini ko'ramiz. Yaxshilab, e'tibor bilan tomosha qiling, marhamat. Hushyorlik bilan. Ha! Hey, hey! E'tibor bering, tomosha qiling. Yaxshilab e'tibor bering. Birinchi piyolaning ichlarini ko'rsatib boryapti. Birinchi piyolani changini g'uborini artib boradi, marhamat. Ha, ha! Chiq! E'tibor bering, birinchi piyolani changini g'uborini artib boryapti. Hushyor bo'lamiz ammo, hali. Yasha! Ha, ha, ha! Hey! Tomosha qiling, ikkinchi piyolani boryapti, changini g'uborini artib borsin. Duosi kechaga o'tib ketmasin. Ha, ammo hushyor bo'linglar. Hey! Hushyor! Ha, rahmat. Havoda olib qo'ysin ko'la. Yana bir marta olib qo'ysa fanta, yana bir marta olib qo'ysa suv. Qarsakka jamoasi, marhamat. Bo'm-bo'sh piyoladan suvlar paydo bo'ldi. Bitta yurakda qarsak qo'yinglar shu joyga. Qarsak qo'ying. Shabbat. Bunaqasi bo'lmagan odam. Hey, hey! Ha, rahmat. Tomoshani boshlanishi hammaga yoqdimi? Bundan ham qiziqarlilarini ko'ramiz. Navbatdagi tomoshani ko'ring. Bundan ham qiziq. Bundan ham ajoyib. Oddiygina 3 dona sharik to'pchalardan olib chiqsin. Yerga qo'yib borsin. E'tibor beringlar. Yerda mana 3 dona to'pcha. To'plar ko'rinyaptimi? Nechta? 3 dona to'pcha. Hozirgi 2 dona piyola bilan yaxshilab e'tibor bering, marhamat. Ha, rahmat. Piyolani ichlarini ko'rsatib boryapti. Yaxshilab e'tibor bering. Tomosha qiling. Yana bitta to'pni ustiga yana bir dona piyola. Yerda bir dona to'p, mana shu bilan tomosha. Yaxshilab e'tibor berib turing, qarsak bilan tomosha, marhamat. Sevib qo'ymayman. Ko'zingda borman, bilaman, va yo'q. Hayollaringni yo'q. Hey! Bunaqasi kamdan kam bo'ladi. Yaxshilab e'tibor bering. Ko'rmay qoldi demang, ammo armon bo'lib qolmasin. Ko'zlaringga to'ymayman. Ha, Har o'tganda devoringdan o'ylayman. Ya, o'tib ketdimi? Qani ko'ramiz, e'tibor bering. Bunisida bitta, ya bunisi ikkita qarsaklar bilan. Xo'jayin, Ancha tez o'ynab qo'ydingiz-da. Nima bo'ldi? Bu onajonlarim hozir keldi, tushunmay qoldi. Ha, qarab turibsin-da. Boshqatdan ko'ramiz. E'tibor beringlar, ko'rmay qolganlar uchun albatta. Boshqatdan ko'rib boramiz. Ikki dona juft turgan to'pni ustiga bir dona piyolani yopib borsin. E'tibor bering, yerdan bir dona to'p to'sinda mana shu to'pni ham piyolani tagiga o'tkazadi, faqat sizlardan qarsak, bizdan tomosha marhamat. Vaqting bo'lsa ko'nglingni bir ocharsan. Qo'rqma jonim, seni yeb qo'ymayman. Hey hey hey. Hey, omon hushyor bo'linglar, omon hushyor bo'ling. Vaqting bo'lsa ocharsan. Vaqting bo'lsa Bunisi ham o'tdimi?